Bolalar varragi hayolni olgan, bodom gullaridan quvonadi ko'z, dillarda mutlaqo g'ubor yo'qolgan. Xush kelding bahor, xush ko'rdik Navro'z. Anhorlar oqmoqda, suvlarga to'lib. Shukronalik aytdim, tinchlikni ko'rib, mustaqil diyorga bezaklar bo'lib. Xush kelding bahor, xush ko'rdik Navro'z. Navruzda ulashing ezgu tilaklar. Axir tilak bilan kamaymaydi so'z, bahor gullaridek yashnar yuraklar. Xush kelding bahor, xush ko'rdik Navro'z. Navro'z is one of the most beautiful and joyful holiday in Uzbekistan. Navro'z is the new beginning, new life and new opportunity, new harmony and positive energy. And our heart will be filled with the harmony, positive energy, and wishing everybody in this beautiful holiday good health, happiness, and beautiful, joyful moments in our lives with the families and friends. Навруз – Восточный Новый год. Он в марте отмечается. И каждый раз из года в год зима с весной встречается. Sog'inchlardan yasab sizni guldasta, guldastaga qilib qalbim payvasta, olislardan turib deyman men asta, Navro'zi ayyom muborak bo'lsin. Avval yuragingga mo'ralaydi, so'ngra kurtaklarga o'rgatadi so'z, zaminning ko'zidan qochadi uyqu, demak bahor keldi, kelmoqda Navro'z. Навроз и ваш Навроз. Сбросьте, люди, зимний груз. Сумаляк кипит в котле, значит праздник на земле. Sumalak cooks through the night. Stars above are shining bright. Navro'z brings hope and cheer. Happy Navro'z, bright new year. Qishning ahvoliga boqib hoynahoy, yum yosh to'kmoqda eriyotgan muz, jilva qilayotur tengsiz bir chiroy, demak bahor keldi, kelmoqda Navro'z. Ona bag'ri kabi iliqdir olam, harir hovur ichra yayrar dala tuz, qolmoqda pichmoqda xazon yangli g'am, demak bahor keldi, kelmoqda Navro'z. Yana ko'ngillardan rutubat ketdi, yana shu'lalardan qamashmoqda ko'z, yana dildorlikning fursati yetdi, demak bahor keldi, kelmoqda Navro'z.